barchaga salom youtube kanal obunachilarim. xo'sh bugungi videoroligimiz haqida lekin oblojkasidan ko'rgan bo'lsanglar kerak ya'ni bugungi videoroligimiz telegramda bir mukammal bot ochish bo'ladi har xil botlar ochsangiz bo'ladi gruppaga qo'shiladigan bot yoki o'zingizni bot qilishingiz ham mumkin o'zingizni bot qilishingizni videorolikini youtube kanalimga qo'yganman albatta ko'rishinglar mumkin mana shu xo'sh do'stlar keyingi videoroligim qanday bo'lishini sizlarga aytib o'taman keyingi videorolikim xo'sh video share, AliExpress qanaqa qilib pul to'lashni sizlarga ko'rsatib o'taman ya'ni misol qilib beraman uning uchun man hozir pul yig'yapmanda video sherda pul yig'yapman qanaqa qilib pul berishni sizlarga qanaqa qilib chiqarib olishni sizlarga ko'rsataman juda ham bir oson yo'li bor uni chiqarib olishni o'sha şey yo'lini ko'rsatio'taman sizlarga xo'sh demak bo'lsa bizga uh, ko'pchilik so'rashyapti uh, kimga programmalar kerak bo'lsa masalan uh, o'yinlarni bepul oluvchi ya'ni o'yinlarni tekin oluvchi programma kerak bo'lsa mana shu o'yin mana mana shu programma kerak bo'lsa xo'sh bu va uh, el ya'ni amerika nomer olish next plus shunga o'xshash va hokazo nomerlar um, va hokazo programmalar kerak bo'lsa Al, albatta xo'sh man Telegram sсылкаsini shu videorolikni opisaniyasida qoldirib o'taman ko'rib um, bemalol menga yozishinglar mumkin man sizlarga xohlagan bir programmaarni taylab beraman xo'sh bepul oilani oluvchi programmamiz am hammasi biza bepul faqatgina shartli uchta obunachi kanalimizga qo'shib berasiz xo'sh do'stlar videorolikimni boshlashim mumkin lekin boshlashdan oldin sizlarga bitta gap aytib o'tmoqchiman shohjahonbek kanaliga ham obuna bo'ling obuna bo'lgan bo'lsangiz uni yangi videorolikini ko'ring juda ham zo'r aytgan lekin to'g'risi bo' вообще zo'r chiqqan uni ko'rib vобще mолодец sdea v eshitib ko'rishinglar mumkin jahongir oltijonovni o'zi ham a deb qolishlari mumkin eshitib ko'ramiz lekin xo'sh mayli unday bo'lsa videoni boshlashimdan oldin layk like tugmachasini bosib qo'ying bosdingizmi unda подписаться tugmachasi va yonidagi qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishini iltimos qilaman bosgan bo'lsangiz unday bo'lsa do'stlar biz boshladik xo'sh do'stlar <laughs> mana telegramimizga ham kirib oldik xo'sh telegramga va biz mana bu yerda bot fazerga start bosib yboramiz xo'sh bu yerda bizga aytyapti ism tanlang deyapti ism tanlaymiz xo'sh mana endi o'tdi-ki, xo'sh siz bot qilib oxirida ismingizni oxirida bot qo'shing deyapti Xo'p, yozamiz farhod besh yuz to'qson bot uzr kechirasizlar <laughs> bot <laughs> mana oxirida короче oxirida bot bo'lishi kerak mana mana bizga xo'sh botimiz tokenini berishdi biz yaratgan botimizni ipsini berishdi xo'sh uni скопировать qila olamiz ya'ni ko'chirib olamiz ko'chirib olganimizdan keyin chiqib ketib telegram programmasiga kirib xo'sh bu yerda ham bot ochgandim voy nima bundoq xir oi tog'irlaymi короче xo'sh manashu yerga kiramiz kirganimizdan so'ng boshqatdan telegramga kirish qo'yishini shuni bosganingizdan so'ng esa xo'sh mana bu yerda bot token degan narsa bor ana shuni bosasizlar va mana bu yerga botingizni ipsini kiritamiz to'xtab turing to'g'irlab olay mana shunisini xo'sh bo'ldi mana mana почти an bo'ldi Qarochi, yani, yana o'sha tikirib bot tokenni bosamiz va bu yerda botimiznih idisini kiritamiz kiritdikmixoh kiritganimizdan keyin mana bizning botimizni kirib oldik mana botimiz ikkita botim bor xo'sh endi bu bot yoki yo'qligini isbotini hozir man ko'rsataman chiqamiz xo'sh telegramga kiramiz oddiy o'zimi telegramga kiraman xo'sh va botimni ismini mana farhud mana Farhod to'qson besh bot qo'shib chiqamiza va mana bu yerga xo'sh yozamiz botimizni ismini xo'sh mana qidiramiz chiqib qoladi hozir kutib turishimiz kerak xo'sh mana chiqdi ikkinchisi pastdagisi ko'ryapsizlar <laughs> <laughs> ana shu mana bu yerga kirib start beramiz start berganimizdan keyin o'zimizni teleprap programmasiga kiramiz mana xo'sh mana mandan yoz'uv keldi <laughs> mana start berilgan uje start busul. endi man biron nima deb yozsam bo'ladi xo'sh masalan endi xo'sh bu yerga ham kelishi kerak shu narsa xo'sh bu yerda biza rahmat yozamiz xo'sh mana bu yerga ham keldi shu narsa do'stlar bu narsa haqiqiy xo'sh ishonsanglar bolalar shunaqa bot yaratsaglar mumkin Keyingi videolarimizni ko'rish uchun iltimos qo'ng'iroqcha va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying xayr hammaga xayr